Yangi oilalar uchun shu oshxona mebelini bepulga beramiz. Sharti oddiy: layk bosasiz, kommentariyaga nomeringizni yozasiz. Agar shu videomiz 1,5 million просмотр bo'lsa, Instagramdami, Facebookdami, TikTokdami, farqi yo'q. Bitta odamga beramiz. O'zini tan narxi 2,5 million so'm. Razmeri 2 metrlik. Endi keyingisi, buni razmeri 4 metr, balandligi 2,30, барный стойка si 1,30 bo'lib chiqqan. Judayam bahaybat oshxona mebeli bo'lgan. Komplekti shu turishi, qaranglar, sanab turinglar. Gaz plita, Vitech, kargosi, мусор paqiri, мойка si, сушилка si hamda mana bunaqangi барный стойка si hamma yo'g'i ichida bo'lib 14 million so'm. Agarda bunisini hamda bunisini va yana bunisini chiqarib yuboradigan bo'lsak, 11 million so'mga tayyorlab beramiz deyishyapti usta akalar. Vodiyga, Toshkentga установка mutlaqo bepul. Videoda pastda nomer qoldirib aloqaga chiqishingiz mumkin. Qaranglar, boshqacha ranglari ham bor. Bularning narxi 1 million 700 ming so'm. Vodiyga, Toshkentga bepul. Buni narxi 1 million 600 ming so'm. 2 metr, 240lik. Layk bosib, ekranda nomerdan aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'lasizlar.